Hamma o'zbeklarni yaxshi ko'raman. Tojikistonning eshigi sizlar uchun har doim 24 soat ochiq. Любой, men agar Tojikistonda даже o'zbek mashina ko'rsam, quvib ketib, to'xtatib, nima xizmat qilay deb turaman. Agar ko'rsalaring meni, O'zbekiston xalqini ko'rsam Tojikistonda, to'xtab, qo'limni mana shunday qilib kutib olaman Tojikistonda. Планетянин desa, planetaga jo'nataman. Odilxon desa, shu dash mo'kilib yeb yurib, ozish yo'q unda, faqat semirish. Ey Kamiljon, balang kelsin, sani O'zbekistonda hali hech kim yoqasini ushlagani yo'q. O'zbekistonda o'zbek король bo'ladi. Shuni bilib qo'ygin. Bu yoqqa kelib to'rtta odam baqirtirib, o'zbekni davrasini to'riga chiqolmaysan. Bu yoqda o'zbek король. Butun dunyoga o'zbekni kuchini ko'rsatgan biza, kerak bo'lsa senga ham ko'rsatamiz. Bu yoqda millatparastlik ketmaydi hech qachon. Yolg'ondan bahona izlama. La havla va la quvvata illa billah. Король faqat Alloh.